Ona, apam kelyapti, jiyanlar bilan ko'p chirganman. Jiyanlaring bilan qo'shilaring. Hormanglar. Ulgurmadik. Hujumga! Qayt, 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 qayt. Qozonga tegma qo'ling bilan. Seni yaxshi ko'radida, shunga shunaqa o'ynaydi. E, suvda o'ynama, men qattiq qo'l tog'aman, tushundingmi? Agar bir jahlim. Ah, jiminglar. E, telefonim joyiga qo'y. Telefoningiz boshidan qolsin. Nilufar, chiq, yordam ber. Aka, menga ham oson emas, tushuning. To'xta, to'xta, buni qaydan olding buni? O, kapelnitsa olayotgan deb olib ketdi u, ketirib ber. E, qo'shni, qanisiz? Ketmon zo'l keldi. Qo'shnam aka. Ya, bolajonlar. Qo'shni bekor bugun kelingizda, jiyanlarim kelgan uyga. Nimaga bolajonlar, yaxshi-ku? Yeb, yeb, ketmon qani? Barakka uch deyman, qochamiz, hayma. Kelishdik. Barakka uch. Давай, давай, ket, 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 ket. Qizim, qayerdasan? Ukalaringni dabdalasi chiqdi. Ona, man Ishonch do'konidaman. Bu yerda 30 dekabrgacha istalgan mahsulotni xarid qilsangiz, xaridingiz summasi 3 million so'mgacha bo'lsa, bitta sovg'a. 3 million so'mdan yuqori bo'lsa-chi? Unaqada ikkita sovg'a berishar ekan. Bo'lmasa menga ham ol, lekin tez qayt. Xo'p, ona. Yana kim to'polon qilsa, shunaqa yopishtirib qo'yaman. Bu yomon, hamma joying og'riydi, yo'qdi. Ona, ukalarim yaxshi o'tiringlar. Xayr. Sog' bo'l, sog' bo'l, mayli, ha. E, o'rtancham qani? E, chelakda taxta qilib o'ynama, men jahl.